Salom do'stlar, sizlar bilan o'sha Raskorbix va do'stlar, bugun biza sassiq buchadan qochib ketamiz. Do'stlar, uzr, biza bir hafta bo'lmadi. Do'stlar, ko'rib turganinglardek yangi parizoda ishtirokchimiz mana. Va do'stlar, videoni boshlashimdan oldin kanalga obuna bo'lib, like bosishni unutmang. Va unda ketdik do'stlar. Ketdik. Va ketdik. Bu yerda bucha qani? Pechenyasini o'g'irlab ketamiz. Ketdik buchani. Va do'stlar, ketdik, mana shu yerga kelamiz. Bu yerda kim bor? Buchami? Ochamiz. Oy, pechenya olamizmi do'stlar? O'g'irlab ketamiz, ketdik. Give me the cookies back! Qochdik, qochdik. Qochdik, bucha quvlayapti do'stlar. Oyo. Qochdik tezroq. Granny's coming to get you! Ey, tezroq, tezroq, kalit qani, kalit? Yo'q. Granny's coming to get you! Yo'q. Got you! Give me the cookies back! Voy, qochdik do'stlar. Oy, yo'q, tezroq. Mana bu yerdan o'tish kerak mana. Come here, you! Come here, you! Ana kalit do'stlar. Tezroq olamiz. It must make my time! Where are my glasses? Kalitni. Qochdi endi. Qoch! Do'stlar. Come here, you! Do'stlar, qochdik. Tezroq. Kalitni olib bo'ldik. Charchab qoldi. Bucha. O yo'q, o yo'q. Granny's coming to get you! Do'stlar, mana eshik. Ochdik. Bo'ldimi? Tutolmadi do'stlar. Yaxshi. Uxlab qoldi bu. Give me the shoes back! Do'stlar, Parizoda bilan Hadichani kutib turamiz. İşte uni ketdik. Mana bu yerda tekismasdan o'tish kerak. Oh, sinarkanmi? O, o'tdik. Yaxshi do'stlar. Ketdik. Mana bu yerdan bu yerda sinmaydimi? Aka, mana bu ekan. Mishka, Mishkani batareykasi tugab qoldi. Do'stlar, bo'ldi. Mishkan batareykasi tugab qoldi. Uzr do'stlar. Mayli, ketdik do'stlar. Hop. O'tamiz. Bu sinarkan. Bir narsa aytib o'tamiz. Sarvar bloger bir hafta kirolmadi. Salom aka. Uzr so'raymiz. Hammaga salom. Salom do'stlar. Hadicha, yur. Nima? Bo'lsa. Hammamiz Ketdik do'stlar. uzr Hop. so'raymiz. Bir hafta kirolmadik. Do'stlar, bir hafta kirolmadim. O'sha uchun uzr do'stlar. Kasal bo'lib qoldim o'sha uchun. Do'stlar, mana qaytib keldim men. Yana ketdik. Dunyoga qaytib keldik. Voy, nima qilamiz? Ketdik. Nima? O'tamiz, o'tamiz. O'tamiz. Bo'ldi do'stlar, o'tdik, yaxshi. Hop. Temash kerak ekan. Charchab ketdingmi? Bizani kutib turib. Ketdik. Give me the cookies back! Qani? Bucha qani? Bucha qani? Bucha mana. O yo'q. Granny's coming to get you! Buva, uzr, kechiring. Ah, qayerga Granny's coming to get you! O yo'q do'stlar, tutib oladi hozir. Oh, do'stlar, bo'ldi. Uxlab qoldi bucha. Do'stlar, qayerga keldik? Ketdik, tushaylik do'stlar. Bobo. Ketdik. Hop. Sakraymiz do'stlar. Yerga pechenye bor ekan. Pechenye bor ekan yerda. Ketdik do'stlar. Sakraymiz. Do'stlar, Parizoda ishonib qoldi bizning hazilimizga. Sakraymiz deganimizda hazillashgandim. Ana Parizoda. Do'stlar, tushyapmiz. Chiqsa bo'ladimi? Abadiga chiqib olsa. Bo'lmas ekan. Ketdik, Hadicha. Man o'zim nimasini bir o'zim qolib ketdi. Ha, mayli do'stlar, Parizodani kutamiz. Bo'ldi, kel bo'ldi, ketdik. Ketdik tezroq. Hop. Voy. Mayli, ketdik. Sakraymiz. Nima? Keldik. Bu yerda skeletni boshi yotibdi. Nima bu? Lavadan sakrash kerakmi? Lava? Lavami bu o'zi? Bu chicken. Ketdik. Chicken? Chickenmi? Do'stlar, qayerda biza? Zombi! Do'stlar, men topdim joyi. Ura! Do'stlar, qochib ketdim men. Parizoda, man sen bilan yuraman. Do'stlar, mana kelib oldik. Va nihoyat. Mani kutinglar. Give me them cookies back. Mani kutinglar. Endi nima qilish kerak? Endi nima qilish kerak? Kutish kerak. Granny's coming to get you. Ay, bucha, jim o'tir. Do'stlar, mana shu yerga ketyapman. Here's Granny. Mana shu yerga ketish kerak ekan, do'stlar. Ah! Voy, baqirma. Uxlab qoldi. Bucha yana uxlab qoldi, do'stlar. Tushib ketdim. Voy. Do'stlar, tushib ketyapti. Parizoda bilan Hadicha. Manmi? Yutqizishyapti. Man Hop. Tushib ketishyapti. Вообще yomon. Voy. Parkur ekan. Obiddan ketsa bo'ladimi? Ketdik, ketdik. Sakray. Nihoyat o'tdik mana. Nihoyat o'tdik. Ha, keldik. Ha, birga bir poyga. Birga bir poyga. Ucha bilan. Ketdik, ketdik. Sakraymiz. Biza nima qilib turibmiz hozir? Hop, do'stlar, ketdik. Yaxshi. Sakraymiz. Voy, do'stlar, tushib ketaman. Muncha tez bu. Hop. Do'stlar, muncha tez bu. O, bo'ldi do'stlar. Voy, tushib ketdi. Mana shunaqa qilib ketsak. Hop. Do'stlar, biza keldi, yaxshi. 33 sekundda kelibmiz. Bo'ldi, masjidga qo'yamiz. Ketdi endi, eshikni ochamiz, ketdik do'stlar. Hatto biza. Do'stlar, nima bo'ldi hozir? O'tib ketdikmi? Do'stlar, biz qochdik manimcha bu o'yinda. Yutdik to'g'ri. Voy, do'stlar. Ana o'tqat. Qanaqa chiqamiz o'tga, do'stlar? Granny's coming to get you. Do'stlar, shu bilan video tugadi. Biz chiqolmadik. Qanaqadir bug bo'libdi o'yinda. Semizmisan? Do'stlar, va video yoqqan bo'lsa kanalga obuna bo'lib va like bosishni unutmang. Ular bilan Raskoy X, Hadicha va Parizoda edi. Va xayr do'stlar. Keyingi videolarimda ko'rishguncha.